Muhaddislar shunday hadisni keltirib sanab ketavergan. Lekin fuqaholar hadislarni o'rganib, oyatlarni o'rganib, sahobalarning o'sha hadislarga amal qilishlarini o'rganib turib, sunnatlarni zoidaga, keyin muakkadaga va boshqa turlarga saralab chiqishgan. Bu saralash fuqaholarning ijtihodi bilan bo'lgan. Hadisga shunday amal qilaman degan odam hozir mashaqqatda qolib ketadi. To'g'rimi? Mana hadisga amal qilaman desang, hamma hadisga bir xil martabada amal qil. Faqihlar kerak bo'lmasa. Mashaqqatda qoladi inson. Fuqaholar o'sha hadislarning fiqhini o'rganib, keyin ularni yo'q, bu mana bu hadislar muakkada hadislar. Bularga amal qilish vojibga yaqin. Mana bu hadislar shariatning talablari sunnat ma'nosidagi hadislar. Bularga amal qilish sunnat, tark qilish tark sunnat bo'ladi. Demak, malomatga sabab bo'ladi, Rasulullohning shafoatlaridan mahrum bo'lishga olib boradi. Sunnatni davomiy tark qilgan kishining yo'qligi olinmaydi. Bu turga mana bu sunnatlar kiradi. Endi mana bu sunnatlar, bular zoida sunnatlar. Bularni qilmagan odam tark sunnat qilgan malomatiga qolmaydi. Haligindek tahdidlar yo'q. Faqat fazilatdan mahrumlik bo'lishi mumkin. Yo'inki aytaylik, o'ziga qulayini qilib ketsa, o'rnini bosib ketishi ham mumkin. Bu Rasul akram alayhisolatu vasallamning hayotiy, shaxsiy hayotlarga tegishli holatlar ma'nosidagi hadislar deb uni fuqaholar taqsimlab beradi. Agar hadislarga shundoq faqihlarsiz, fuqaholarsiz, fiqhsiz amal qilaman desa, mana bu hadislarni taqsimi yo'qqa chiqadi. Yo'qqa chiqadi, nima bo'ladi? Insonlar mashaqqatga tushadi yoki tark sunnat qilayotganlik bir qalbida o'ksigi paydo bo'ladi. Fuqaholar mana bu hadislarni oyat, hadislar va sahobalarning amallari asosida haligindek turkumlarga bo'lib siz bilan bizga bayon qilib beradi. Ana shu bilan shariatga amal qilish oson bo'ladi. Mana shu bilan sunnatga amal qilish oson bo'ladi. Biz sunnatga amal qilamiz deydiganlar xuddi shunaqa gapni shundoq surishadiki, biz Qur'on va sunnatga amal qilamiz desa, eshitgan odam iyi bu mujtahidlar nimaga amal qilgan ekan bo'lmasam deydi. Go'yoki islom ulamolari, mujtahidlar, Abu Hanifa rahmatullohi alayhi, Imom Shofiylar o'tirib ijod qilishgan u sunnatga qarashmagan. Xuddi shunaqada ularning gapidan eshitsiz, biz sunnatga amal qilamiz. Ulamolar nima qildi? Agar ular sunnatga amal qilmasa, ummat ularni ulamo deb tan olmaydi, hech kim bo'lmaydi, bid'atchi bo'ladi. Zalolatga ketgan deb tan oladi. Ummat imom deb ijtihod mujtahid imom deb tan olyapti. Nega? Sunnatga amal qilishni do'ndirganidan. O'shani qoillatganidan ular imom bo'lgan. Agar sunnatga amal qilishni qoillatmasa imom bo'la olmaydi. Hech kim uni imom demaydi. Ulamolar imom deish uchun imom degan unvonni u bozorchilar, do'konchilar bermaydi uni. Yoki saytchilar hozirgi til bilan aytganda dizaynerlar bermaydi. Imom degan unvonni fuqaholar, olimlar, muhaddislar bergan. Bu imom degan. Qayerdan bergan? U odam chiqib olib, men sizlarga imom bo'laman bugundan keyin, meni imom deyinglar demagan. Hozirgilar o'ziga shayx degan unvonni yasagan, singar ular yasamagan. Balki xalq, ulamolar, olimlar ularning Qur'on va hadisni anglashdagi, fahmidagi ustunligini ko'rib o'ziga imom deb bilgan. Siz imomsiz, gap bo'lishi mumkin emas deb tan bergan. Ana undan ular imom bo'lgan. Lekin hozir mana shu imomlar fiqh haqida, mazhablar haqida noto'g'ri tushunchaga ega bo'lgan odamlarning uslubi shuki, biz sunnatga amal qilamiz, dalilga amal qilamiz, nomunda deb odamlarni chalg'itadi. Baraka topkur. O'sha ulamolar aynan sunnat va dalilga amal qilgandan ulamo bo'lgan. Biz nega sunnatga amal qilishda ularga murojaat qilyapmiz? Biz sunnatga amal qilmaymiz deganimiz yo'q. Ularga murojaat qilyapmiz. Shu sunnatga amal qilmoqchimiz. Tahsirlar shuni qanday tushunsak bo'ladi? Ana biz murojaatimiz shu. Biz Abu Hanifaga ergashyapti degani bitta Abu Hanifa rahmatullohi alayhi degan bitta odamga ergashyapti, payg'ambar bu yerda qolib degani emas u. Sunnatga amal qilmoqchi edik, Hazrat Imom. Shu ba'zi bir hadislarni angla olmayapmiz. Ba'zi bir hadislar bir-biriga zid ko'rinyapti. Bir-biridan oldin keyin qaysi biri angla olmayapmiz, qanday amal qilsak shunga desak, u kishi bizga mana bu sunnatga bundoq amal qilinadi, bunga bundoq amal qilinadi degan shu mazhab. Mazhab mana shu.
Hech qachon o'zlaridan o'zlari o'tirib, ma'da hadis turgan bo'lsa, hadisni bir chekkaga qo'yib, o'zidan o'zi o'tirib ijod qilmagan ular. Agar hadislar bir-biriga zid kelsa, ularning orasini muvofiqlashtirishga harakat qilingan. Agar muvofiqlashtira olmasa, birini tanlashga majbur bo'lganda ilm bilan tanlagan. Hozirgilarning singari yoqib qolgani uchun, qulay bo'lgani uchun emas, balki ilm bilan. İlim asasında tellegen.